So'nggi paytlarda yo'l harakat xavfsizligi inspektori faoliyatiga qarshilik ko'rsatish. Mana ko'p joylarda internetda ham chiqib ketdi. Urayapti, so'kayapti, haqorat qilyapti. Qonun yo'q. Au qanday bechira inspektor nima qilish kerak? Mashinani ustiga haydayapti, unda ham misollar bo'lgan O'zbekiston sharoitida. Yo'q, bironta odam, bironta deputat menga ey janob prezident, buni o'zgartiraylik, bu adolatsizlik bo'lyapti deb gap yo'q. Erkinlik degan me'yori bo'ladi. Bu erkinlik degani qonunni hurmat qilish degan. Shuning uchun inspektor faoliyatiga qarshilik ko'rsatish, ularni obro'sizlantirish holatlari ko'paymoqda. Qonunlarni ko'rib chiqishda bu masalani ham alohida e'tibor qaratish zarur. Albatta, hozirgi ochiqlik siyosatimizda odamlardan kelayotgan xatlarni, menga kelayotgan xatlarni hammasini inobatga olib, juda katta norozichilik va juda katta mana shu yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha mutlaqo qonunlarimiz ham, ishlarimiz ham qoniqarsizligidan odamlar juda katta e'tiroz bildiryapti. Juda katta e'tiroz. Yo'l harakat xavfsizligi masalasi bizdan chiqib ketgan O'zbekistonda. Mamlakatimizda faqat va faqat 2021 yilda 10 mingdan ziyod avariya sodir etilib, ularda 9 mingdan ortiq fuqarolar jarohatlangan. Eng achinarlisi 2,5 mingga yaqin odam, shu jumladan 263 nafar bolalar halok bo'lgan. Bu biz uchun qanday, bu katta fojia emasmi? Bir yil ichida 10 mingdan ziyod avariya sodir etib, 2,5 ming odam halok bo'lyapti. Bu fojia bu.